Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar. Islom xira deb qo'rqmanglar, hayajonlanmanglar. Hozir bilib olasizlar, qo'rqmasdan, hayajonlanmasdan turinglar. Mana shunaqa joydaman. Sharoit o'shana. Hurmatli do'stlar, hozir men sizlarga bir biznes turini taklif qilaman. Kim xohlasa qilishi mumkin. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar mana bu yerda. Baliqlarni ko'ribsizlarmi? Bu baliqlar. Mirzo. Mirzo. Baliqlar haqida ma'lumot bergin. Yo, nimalar qalay boshlash kerak bu ishni? Nima qilish kerak? Endi uzr, biznesmenimiz, biznes anonimiz sargina uyolchangroqlar. Hozir mana tozalashlar, bu yerda suvni har kun suvni almashtirish kerak, keyin har kun oqot berish kerak. Oqot yo'qmi? Mana baliqlar berar, ko'ribsizlar, o'shana qimir-qimir suv o'z ketadi. Ular bular necha soat suvsiz yashashi mumkin? Bir sutka 24 soat suvsiz yashashi mumkin. Ishonaveringlar. Bularni qayerdan olgansan? Olgansiz. Meni videoga. Bozor. Ha, bu joyni taxlashga qancha xarajat, nimalar qilish kerak? 10 million pul kerak. 10 million? Mana do'stlar, mana bir simen qilasizlar. Qochib turib, bu qo'yib tur, bu qo'yib. Simen qilasizlar. Qo'yishki, mana bunoqa narsalar ham bo'ladi. Nima deylar, bu oqotni o'tkazib berishga, yana unoqa kipakcha, pipakcha sotib olib o'tirmanglar. Nimalar berish kerak Mirzo? Go'sht. Tolka go'sht, qonli narsa berish kerak bu baliqlarga. Bu baliqlar zo'rda oqot tashlaydi. Yaxshi pul qilsa bo'ladi. Suv, issiq suv, mana bu turba nima deydi ularga? Nima? Topli pol. Topli pol? Topli pol qilish kerak ekan. Toqda ilib pol, orqa ilib pol. Xo'sh. Topli pol qilish kerak, mana bunoqa, shtob suv isib turishi uchun. Suv ilimsib turadi, toza suv. Har bir sutka qancha vaqtga suvni almashtirish kerak? 24 soat, har 12 soatga bir marta suvni almashtirish kerak ekan buni. Toza suv, iloji bo'lsa suvni o'zini abrot qilgan qo'ysa bo'ladi, bu endi suvni almashtirib turadi. Mana suv polni lekin bu yerda hidiga chidash salgina qiyin. Do'stlar, boshlamoqchi bo'lganlar, Toshkentdan Chinoz dedingmi? Chinozda mana shu baliqlarni olsangiz bo'ladi. Qancha qancha yo'lin shu baliqlar? Mana baliqlarni ko'ringlar, suvsiz qanday bo'lyapti? Mana shuni. Minchi molin. Qanday sanadi buni? 5 santimetr. 5 santimetr mana shuncha mana shuncha baliqchalar bo'ladi. Hozir obshi mana shu joyingni hammasi taxmin shu qancha pul ketdi? 10 million. Baliqlar bilan. Agar do'stlar 10 million pullaringiz bo'lsa, mana shunaqa baliq fermasi ochishlaringiz mumkin. 10 million so'm endi dollarga qancha bilamiz? Birda 10 million. $1,200 bilan mana shu biznesni boshlab, ishni rivojlantirishlar, ishni rivojlantirsalar bo'ladi. Ko'pchiliklar so'raydi. Rossiyaga man nima ish qilsam bo'ladi, nima qo'ysam bo'ladi? Mana do'stlar, bu ham bir biznes bir turi. Xohlasalar mana 1.5 million pullik set kiysalaringiz. Mana simen sotib olasizlar, mana simen uchta havoza qurasizlar. Endi sababini tushuntiray, uchtalikni. Bittasi tushundingizda toza suv, suv isib turadi bu yerda. Suv almashtirish uchun. Tushunami Mirzo? Bu yerda katta baliqlar saqlanadi. Katta bo'lganlari ajratib qo'yiladi bu yerga. O'sganlari. Bular ham o'zi bir xil, o'sha yoshdagi mana bu baliqlar ham o'sha yoshdagi baliqlar bo'lib. Bu baliqchalar bu uchalar bilan tengda, просто bular oqotdan qolgan, sutdan qolgan deydi-ku, xuddi shunaqa qolga. Neudachnik baliqchalar bularni katta bo'lganda bitta-bitta yo'q qolib tashlanaveradilar. Mana shu gaplar deysizlar. Bunga hozir har kunlik qancha xarajat ketadi? Endi ichagini berib boqilsin. Bu qancha vaqt boqasan? 7 toy. 6 toy.
6 yil to'y bo'lsan, primerni o'z maksimal planing qancha bushun daxil chiqarish? Foydasimi? Ha. 40-30 million so'm, dollar qancha bilan? Shu 40-30 million so'm shu primerni ishlasangiz bo'ladi bir 6 oyga. Oyiga qanchadan tushadi endi foydasi buni? 40 ni 30 ga bo'lsa qancha bo'ladi? Bu biznesmen. Suv qo'yibdi o'zi. Biznesmen. Matematikada o'sha nima kommentariyaga yozoringlar. Ну, нормально доход qilsa bo'ladi menimcha. Ну, может быть, kimdir ishi bo'lishi mumkin. Ertalab bir marta suvni almashtirib, kechga kelib ishdan kelib, ham bir marta suvni almashtirib, aqotini berib, necha mahal aqot berasan? 2 mahal. Kuniga 2 mahal, ertalab, obedga. Mana shunaqa ishlar qilsalaringiz bo'ladi, do'stlar. Agar baliqni arzonroq sotib olmoqchi bo'lsalaringiz, mana 2-3 oydan keyin o'rtog'imning o'zi boshlaydi. Ikrasini sotishdi. O'sha vaqtga bemalol murojaat qilsalaringiz bo'ladi. Kimdir agar boshlamoqchi bo'lsa, murojaat qilgan bo'lsalaringiz, mana shu baliq biznesini. Bu baliqning oti nima o'zi? Shuncha gapirib aytmoq. Afrikan laqqasi. Afrikan laqqasi? Afrikanski laqqa degani. Afrikanski laqqa ekan buni oti. Afrikanski laqqa. Hozir masalan ko'chda yaxshilar mana. Bu kichkinalari bular hali. Chunki topdi bunga. Ya, bu yerda mana bunaqangi gaplar, mana kattalar, katta-kattalarni ko'rsatmasizlar. Bular o'chi juda ham apasni odamni yeyishi ham mumkin ekan. Shunaqa deydi, o'rtog'im. Yana bilmadim. Xo'sh. Yana nima plus ma'lumotli informatsiya berishing mumkin bu haqida? Odamlar Shu sharoit shu sharoitdan shu sharoit. Mana do'stlar, sharoitga o'tgani. Kush detay sizlarga 3 kran suv. Mana endi bu hozir birinchi qulda tayyorlash bo'lsa, masalan, kattaroq endi masalan, ko'proq baliq olib kelinikum bo'lsa, obyektsiz joy katta bo'likum bo'lsa, endi kattaroq qanishni foyda ham daqiqan kattaroq bo'laveradi. Bu narsaga nima deysan, tavsiya qilasanmi odamlar qilishga, ne stoit deysanmi, nima gapir qani? Tavsiya qilamiz. Tavsiya qilamiz? Qilamiz, hammaga. Hammaga? Qilib bilganga. Juda katta sabr kerak. Katta sabr kerak? Endi to'g'ri 6 oy masalan daxlsiz ishlash uchun ham katta sabr kerak. Bu gapni ham to'g'ri qo'shilaman. Lekin bu uchun oddiy xona bu yerga kirgan vaqtda temperatura boshqacha ushlangan turadi doim. Keyin hidam o'shanay, balchiq. Nimandir endi aqot qonlik narsa berilgandan keyin ko'rib turibsizlar o'shanay sharoit, o'shanay bo'lib. Mana shunaqa biznes proyektlar ham tavsiya qilib turamiz do'stlar goh-gohida. Nima deymiz? Yana qanaqa biznes proyektlar ko'rishni xohlasalaringiz, aytingizlar, biz iloji bo'lsa ko'rsataman. Endi buroq bizneslarni ko'rsa aytaman. Oybek aka ishlari bu. Mani ishim emas, mani temam emas. Oybek aka temalari. Prosta endi hozir kelib qolgandim o'rtog'im bilan bir ko'rsatay, balki kimgadir motivatsiya berib qolar degan maqsadda ko'rsatdimman. Endi buroq narsalarni mandan ko'ra Oybek aka o'zingiz chop qilib olib boraverasiz. Mana suv isiyotdi bera, o'shana bera aqot berishga o'shanaqa nasoscha. Qarochi chotka emas, chiki-chiki. Shunaqa gaplar deysizlar, baliq pishsa kelasizlar, xudo xolasa o'tirib baliq ko'rlik qilamiz. Baliq pishsa emas, baliq katta bo'lsa. Do'stlar, albatta videorolik manzur bo'layotgan bo'lsa, like bosish, qo'llab-quvvatlash, obuna bo'lish yodlaringizdan chiqmasin. Sizlar bilan o'sha Moskov kanalining admini Islombek Murodov. Ha, bir narsa aytib o'tmoqchiman. Nomerim o'sha 1739-1737. Buni aytishim sababi bor, bitta videorolik chiqadi, ko'rasizlar uni, tushunib yetasizlar. Boshqa birovlarga mani otimdan boshqa birovlarga ishonmasliklarini so'rab qolaman. Bu keyingi mavzu, bu keyingi videoga chiqadi. Rolikda mashinalar haqida videorolik. Mashinalar, onasiz bizda otdan ish qilib, bizani ofis bor ekan. Kimlar mana aqot keldi deysizlar, aqot ko'rsat. Ko'rsat. Aqot keldi. Och.
bu YouTube ham jamiyat tarif qo'ydi, siz yo'q kelamaymiz? Kelamaymiz? Ha, kelam mumkin. Xo'sh, mana. Bu yerda ishdi. Bular o'z yishini ko'rasizlar, molday yeydi bular. Ota? Ha, tetib keldi birinchi. Hozir ishlash vaqt, avqot vaqti bo'lib qoldi. Hozir avqot ham beramiz, mana ketdi. O'z akulalarni qaranglar. Yuvishalar. O'z bachalar. Bu nima yopdi? Balıq deyizin, oltı sağasını hiç kuyurduk. 800 milyon olgan balıqları bana ucu 40 milyonluk balıqlar böyle yetişti ucu bula. Yoktan ozgine kişkinaları bu işeleri hem katta büyüse nasıl büyüse. Yok hem çok büyük gitti ama bana deyizler. Balıq kokat gitti, balıkçılar kokat da akut. Koyuluz, kısayız tamam, koyul yok. Ha, like basış, abone bölüş, koyun kurukçana bas koyuş, yıldızdan çıkmasın. Bizga endi esa uzr, bu yer shishir shunday bo'lib qolgan. Mayli, sog' bo'linglar do'stlar.